Salom hammaga. Bu Texnogo kanali sizlarning aziz. Bugungi gaplashadigan telefonimiz Samsung Galaxy A73 telefoni. Bu yangi telefon desa ham bo'ladi. Yaqinda chiqdi, yaqin bozorga kirib keldi bu telefonimiz. Telefonimizni ko'rib turganingizda rangi mintoviy rangi, oq rangi bor, seri rangi bor. Bu telefonimiz 6G128 tali. Telefonimizni biz boya ochib bo'lgan edik, korobkasidan ozgina ishlatib ham ko'rdik. Korobkasidan o'tgan A72 ga qaraganda farq sal kichiroq bo'ldi. Sababi ichidan zaryadning galovka chiqmaydi, faqatgina USB Type-C'ni o'zi chiqadi. USB Type-C'ni o'zi chiqadi, har doim edi. Bu uje hamma telefonlarda bunaqa faqat kabel o'zi chiqyapti, faqatgina mini telefonlardan emas, iPhone bilan Samsung telefonlardan ham chiqyapti. Har doim deb ko'rib turganingizdek, bu yog'i ham Type-C, bu yog'i ham Type-C kabeli chiqdi ichidan, qolgan hech narsasi yo'q. Bizga qolgan narsalar ham kerak ham yo'q. Telefonni ko'rib ham bo'ldi, ichidan nima chiqish kerakligini. Telefonimizni korpusiga keladigan bo'lsa, orqasi plastik, yon atrofi ham plastik, oldi Gorilla Glass 5. Bu telefonimiz 6G128 tali, Asus 6G, ichki xotirasi 128 GB'dan iborat. Telefonimizni ekraniga keladigan bo'lsa, ekrani Super AMOLED, shu paytgacha sifatli bo'lib kelgan Samsung ekranlari. Ekran düğümü 607 düğüm, pikseller soni 1080x2400 Full HD+ razrashcheniyasi. Ekrani 120 Hz ishlaydi. Juda ham tezkor va plavni ishlaydi. Shunisini zo'r qildi. Menga o'zimga rosa yoqdi bu 120 Hz qilgani. Keyin Always On funksiyasi bor, xuddi nami kabi funksiyasi bor, Always On funksiyasi bor, ko'rib turganingizdek. Protsessoriga keladigan bo'lsak, protsessori Snapdragon 778, 8 yadr, 6 nanometr, video kartasi 642 Adreno. Asus 6G, qo'limdagi 8 GB'lisi bor, 6G128, 8G128 va 8G256 tali bor. Plus tarafi buni yoqgan tarafi menga bunga fleshka ula olasiz, fleshka mikro SD qo'ya olasiz. Mikro SD'ni 1 TB'gacha poddershka qiladi. Bu degani u 1 TB'lik fleshka tiqsangiz bo'ladi bunga. Mikro SD. Agarda fleshka tiqsanglar, ikkinchi sim karta tushmaydi. Agarda ikkita sim karta ishlataman desanglar, fleshkani qabul qilmaydi. Ili bitta sim karta bitta fleshka qabul qilasiz yoki ikkita sim karta fleshkadan voz kechasizlar. Men yoqgan tarafi One UI 2.1 versiyasida faqatgina A73 da emas. Men o'chib qoldim, ha? Abdurahim. Nima qilish kerak? Batareya 100% deb. Kim bo'ldi? Soat. Ha? Nimaga? Alaydim yo'q. Ol ana uni. Endi telefonimizni batareykasiga keladigan bo'lsak, batareykasi 5000 amper. Samsung kompaniyaning o'zi ham taqdimot qilganda bu telefonni 2 kunga bemalol yetadi dedi. Endi 2 kunga qanaqa telefonni unaqa ko'p ishlatmasa, misol uchun ko'p internet o'tirmasa bemalol 2 kunga yetadi. Lekin bir kun davomida internet ko'proq kirib, ko'proq telefonni gaplashsangiz 1 kunga yetadi. Lekin kamroq ishlatsangiz 2 kunga bemalol yetadi. Zaryad olish mashinasida 25 wattgacha oladi. Undan oyog'i poddershka qilmaydi. Besprovodli zaryadga olmaydi. Besprovodli zaryadga ham tarqatmaydi bu. Suvga chidamli IP67 1 metrgacha 30 minut turib bera oladi telefonimiz. 25 watt zaryadga telefoningizni qo'ysangiz, zaryad chiqadigan sotib olsangiz, xuddi mannaqa 25 wattlik bistrey zaryadga Samsung o'zi kompaniyasi bu nima desa ofitsialni chiqargan, imini Samsung shu A73 boshqa 53-lariga flagman versiyalarda o'ziga moslab chiqargan zaryad chiqaradiganlar bor. Mashinaqa 25 wattda qo'ysangiz, yarim soat ichida 50% to'ladi, 1 soat u 20 minut, 1.5 soat ichida 100% zaryad kelib to'ladi. Agarda mashinaqa zaryad chiqaradigan galovkalar kerak bo'ladigan bo'lsa, imini Samsung Galaxy A73 mi, A53 mi boshqa telefonlar oladigan bo'lsangiz, imini mashinaqa zaryad chiqaradigan telefon korobkasidan chiqmasa, shu manzillarga murojaat qilsangiz, promo kod Texnogo kanalidan keldim desanglar,
skitga qilib berishadi. Telefonimizni endi kamerasiga keladigan bo'lsak, telefonimizni kamerasida 4 ta ko'rib turganingizdek, 4 ta kamera bilan jihozlangan. 4 ta kamerasi birinchisi standart 18 megapiksel, ikkinchisi shirikugonli 12 megapiksel, uchinchisi teleobjektiv 5 megapiksel i 4-tinchisi portretni rejim, undan 5 megapikselga o'sha kadrlarni, rasmlarni ko'rsanglar bo'ladi. Kechqurunga va tungi rasmlarni ko'rsanglar bo'ladi. Matka abunachilar, Samsung Galaxy A73 telefonimizda Full HD 60 ta kadr olamiz. Sifati yaxshi, yomon emas. Matka abunachilar, Samsung Galaxy A73 telefonimizda hozir Malika bozordamiz. Bir tarafga siyomka Full HD 60 ta kadr maslahat beraman. 4K 30 ta kadr bor, lekin juda ham qotadi stroplarga. O'shaning uchun maslahat beraman. Samsung Galaxy A73 tutadigan telefonlar, telefon tutadiganlar Full HD 60 ta kadr yozish maslahat beraman. Ko'rgan bo'lsangiz, bu old kamerasi 30 megapiksel. Zapsi yoqdi. Full HD 60 ta kadr. 60 ta kadr maslahat beraman. 4K 60 ta kadr yo'q. Samsung Galaxy A1-sadagi 4K 60 ta kadr yo'q. Hatto 4K 30 ta kadr. 30 ta kadrni yozgandan ko'ra Full HD 60 ta kadr bo'lganligi yaxshi. Telefonimiz 5G tarmog'ida ishlaydi. Samsung A53, A73, hozirgi deyarli yangi telefonlar hammasi 5G da chiqyapti. 5G tarmog'ida ishlasa bo'ladi, lekin bizning regionda hamma sim kartalarda 5G ishlamayapti. Ayrim bir kompaniyalarda sim kartalarda 5G tarmog'i ishlayapti. Buni NFC'si bor, Wi-Fi 6, yana bitta plus tarafi, kolonkasi stereo kolonka. Hozir musiqa eshitib ham ko'ramiz. Musiqasini eshitgan bo'lsangiz, juda ham baland, maksimalni qo'yib qo'yganman hozir. Hozir 0 dan turib ko'tarsam baland ovozi. Tepa qismida bor, past qismida bor kolonka, stereo kolonka. Kolonkani eshitdinglar, hurmatli obunachilar. Samsungda yaxshi narsasi ham bor, OTG'ni poddershka qiladi. OTG'ni Type-C tiqib turib, bu yoqdan oddiy USB tiqsanglar, USB chiqasi. Oddiy USB 3mi, USB 2 fleshkalar tiqsanglar, o'sha fleshkalarni ko'radi. Xuddi kompyuterga fleshka tiqqandek, telefon ham o'sha fleshkalarni poddershka qiladi. Buni 3.5 mm'lik audio jacki yo'q, Type-C orqali foydalanasizlar, simli naushnik yoki agarda bezprovodnoy bluetoothli bo'lsa, bluetooth orqali naushniklarda musiqa eshitsangiz bo'ladi. Boya ko'rganingizdek, Samsung telefonlaridan chexol chiqmaydi. Alohida chexol sotib olaman desanglar, shu manzillarga murojaat qilsanglar, mana shunaqa prozrachni chexolda qilib berishadi, juda ham arzon narxda. Faqatgina Technogo kanalidan keldim desanglar, bu promo kod Technogo kanalidan keldim desanglar, bul skitga qilib berishadi. Chexolimizni ochib ham ko'ramiz hozir. Chexolimizni ochib ham ko'ryapmiz. Ham ko'rdi, prozrachni. Chexol juda ham sifatli chexol, qattiqroq. Chexolni ham saqib ko'ramiz. Bunaqa rangi prozrachni chexol yarashadi, nima deysizlar? Qora chexol yarashmaydi, prozrachni chexol yarashadi. Tur shuna qaranglar, kamerasini ham polni yopib turibdi. Prozrachni chexol juda ham sifatli. Unaqa jag yumshoq emas. Bu qattiq emas. Endi hozir Samsung Galaxy A73 telefonimizda PUBG Mobile tekshirib ko'ramiz, qanaqa tortadi, qanaqa ishlaydi ko'ramiz. Voy! Tur, PUBG'ga kirdim.
Ko'rib turganingizdek, ovozi ham juda ham baland. Ekrani ham katta bo'lganligidan ham qo'lga ham udobniroq. Endi gamerlar uchun, bizani gamerlar uchun bemalol o'ynashadi. Chunki kichkin telefon bilan o'ynash olmaydi. Men hozir grafikaga kirsam, grafikada plavniyda ekstremal ne turibdi bu maksimalni kattasi 90 fps yo'q. Mana hozir maksimumda bo'ldi. Ultrada, ultradagi qo'ysa уже строится не поддержки qilmaydi deyapti. Plavniyda maslahatim plavniyda ekstremalni o'ynaganingizda yaxshi ma'qulroq. O'shanga qo'ydi. Mana hozir arenaga kirdi. Ko'k shotdim. Ha? O'yna beraymi? Kasro berata bo'ladi. Yana o'zgartirib qo'ydingmi? Traham, men unaq qilasan. To'g'rilar nastroykasi. Nastroyki. Chut. Team match, let's go. Borib bo'lib kelasiz hozir. Mana hozir nastroykalarni ham to'g'rilab oldim. O'yinni boshlatdim arenani. Hatto kadrlar lekin plavni yuribdi. Buni qotish sezmayapman men. Xolos bo'ladi, xolos bo'ladi. Ya o'ynash bilmayman dedi, qanday? O'zimga nasr olgan to'la olmadim, nima? Nima aruja olgan? Ha, aka xirit topdi-yu. O'shanga men ko'tarilib ketdim. Ha, bilingni qara. 416 olsang. Ya, o'zi dahshat. Ha? Aka xirit zo'r. Tushunmadim. Zo'r aka xirit. Bilijningiz zo'rda. O'rtoqlar hozir ham o'ynab ham ko'ryapmiz. Kadrlar plavni yuribdi. Qochish ma'nosi sezgani yo'q telefonda. Kadrli plavni yuribdi. Tola, A73 telefonimizda Galaxy materialdan chiqdi, Samsung Galaxy A73 telefonidan qanday o'ynayapmiz. Kadrli plavni yuribdi, grafikalari yaxshi, yomon emas. Qochishlarni men ko'rganim yo'q, sezganim yo'q. Tanjida bemalol o'ynasanglar bo'ladi. Bunaqa qotishlar ham yo'q. Ishlashlari yaxshi. Uchta o'ldirdim. Ko'raylik. Nima qilasan, Abdurahim? Vare meni olib ketdi. Hozir ko'rgan bo'lsanglar, PUBG Mobile o'ynadi u. PUBG Mobile'da arenada qo'yib ko'rdi va grafikasini plavna qilib ekstremalni qildi. Kadrlari plavni yurdi, uni qotmadi.
o'ynasa bo'ladi, yaxshi, yomon emas. Grafikalari ham yaxshi. Sirli tortibdi. Unaqa kadrlar strob bo'lib qolmayapti, yo'qotib qolmayapti. Yaxshi. Telefonimizni narxiga keladigan bo'lsak, telefonimizni narxi hozirgi paytda 6 ga bizgimiz 8 talisi 470 dollar bo'ladi to'rtali. Telefonni men ana qiladigan bo'lsam, atsenki beradigan bo'lsam, baho beradigan bo'lsam 10 baldan telefonga 7 bal beraman. Chunki nimaga desanglar, har tomonlama misol uchun zo'r emas, chunki nimaga bu telefonimizda A versiya, bilsanglar, A seriya har doim budjetli variant bo'lgan, nimadirdan yaxshi qilib turib, nimadirdan qisib qo'yadi Samsung kompaniyasi. S seriyalarda maksimal darajada telefonni S bilsanglar, S seriyada maksimal darajada hamma narsasini qo'shadi. Budjet budjetli variantga keladigan bo'lsak, aytib o'tib ketganimdek, hozir yana o'sha ma'lum bir darajasini yaxshi qiladi, ma'lum bir darajasini qisib qo'yadi. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing, kommentariya yozing. Keyingi videolargacha ko'rishguncha, sog' bo'linglar.